Kengash yig'ilishidan so'ng Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov ham mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari uchun matbuot anjumani o'tkazdi. Unda sammit qanday o'tgani, qaysi masalalar muhokama qilinganiga to'xtaldi. O'zbekiston raisligida muhim hujjatlar qabul qilinmoqda. Hammasi hamkorlik aloqalarini yaxshilashga qaratilgan. Raqamlashtirish, energetika, iqtisodiyot innovatsion texnologiyalar, sog'liqni saqlash, madaniy-gumanitar yaqinlikni jadallashtirish bo'yicha qator tashabbuslar ko'rib chiqildi, deydi Sergey Lavrov. Matbuot anjumanda qatnashgan ommaviy axborot vositalari vakillari Lavrovdan turli savollarga javob olishga harakat qilishdi. Jumladan, dedollarizatsiya siyosatiga vazirning munosabati so'raldi. Ya'ni Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar dollardan voz kechishga qanday qaraydi? Каждая страна что должна решать сама для себя. Bilasizmi, bu bo'yicha Shanghay hamkorlik tashkilotining har bir a'zo davlati o'zi qaror qabul qilishi kerak. Ular dollarsiz savdodan qanchalik qoniqadi yoki qanchalik manfaatdor? Albatta, biz bu bo'yicha yirik amaliy qadamlarni tashladik. Barchaning manfaatlaridan kelib chiqqan holda qabul qilingan yo'l xaritasida savdoda milliy valyutadan foydalanishni kengaytirish rejasi ham o'rin olgan. Rossiyalik jurnalist Lavrovdan Tayvan bo'yicha so'radi. AQSh vakillar palatasi spikeri Nensi Pelosi Tayvanga borishi ma'lum bo'lgan. Washington Tayvanga gumanitar yordamni jo'natdi. Xitoy tomoni bilan Tayvan masalasida ham kengashdingizmi deya berilgan savolga Lavrov quyidagicha javob berdi. Мы не обсуждали это с нашим китайским коллегой, для нас этот вопрос абсолютно ясен. Biz xitoylik hamkasblarimiz bilan bu mavzuni muhokama qilmadik. Chunki Tayvan masalasida Rossiya pozitsiyasi o'zgarmas va aniq. Rossiya uchun yagona va bo'linmas Xitoy bor. Chunki biz Xitoy suverenitetini hurmat qilamiz. Bu bo'yicha muammo ham bo'lishi mumkin emas. Kun davomida kengash yig'ilishining boshqa ishtirokchilari ham ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashdi.